Telefonda baskı yaptınız siyasi falan. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Buradan bunlar bana hazır Kabul Dursuz ve Özbekistan'da bana siyasi meydanda yürüyen üzerine kay derecede siyasi faal da bilgen şahslar hakkında fikir bildirdiyiz. Şu oranda etmek istedim ki sizce savunu vermek istedim. Mesela siz jurnalist olarak ya ki bu mutlu şu insanlar hakkındaki fikriyiz bu sizi şahsi fikriyiz mi ya ki jurnalist olarak bergen fikriyiz mi bu yerde xolislik saklan yaptın mı yok mu degen savoldu. Savolunu konkretleştirseydi, konkretleşti. Kaysa mavzuda, nima mavzuda bu ise, umumi gel böyle var. Hop, savol bana hazır, demokratiya, pluralizm, seküler devlet dedik. O şende mesela, kandada bir insanlar, uzun siyasi faal deyip ilan kılıp, çıkıp durup uzun, şu karışlarını ya ki bu mesela kandaydır tankı değil masalalarda kılgen çıkışlarını bize kör yapmaz. Şimdi şu oranda sizin de o insanlara nispeten tankı değiliz de hem kör yapmazdı. Bu yerde sizdeki bu jurnalistik yandaşım mı ya ki bu mesela bu sizi şahsi fikriyiz mi söz erkenliği bu arası da. Masalani konkretlashtirsak yaxshi demoqchiman. Umumiy gap bo'laveradi. Men hammaga qarshi emasman. Lekin masalan deylik bir fohishalik qilib, aniq videoda zino bilan qo'lga tushgan xotinni orqasidan borib tarafini olgan, uni qo'llab-quvvatlagan bu deputat bu xalq nomidan saylangan odam degan masala bo'lsa, u bu to'g'ri emas deyman. Bu xalq bunaqangi zino qilib, eriga xiyonat qilib, millatga xiyonat qilishi mumkin bo'lgan odamlarga ovoz berishi uni qo'llab-quvvatlash to'g'ri emas. Buni qo'llab-quvvatlasa, bizga muxolif taraflar qo'llab-quvvatlaydi. Millat manfaati uchun men xoinni xiyonat deb bilgan narsamni ko'rsam to'xtamayman. Buni oldin ham e'lon qilib qo'yganman. Umumiy ma'noda gap bo'laveradi. Ba'zilar aytadiki, Abror hammaga qarshi chiqadi. Qatta hammaga qarshi chiqqanman. Yolg'on gap bu. Konkretlashtirish kerak, konkretlashtirish kerak. Qobul Dursub deganingiz meni so'kyapti, haqorat qilyapti, og'zidan badi kirib shodi chiqyapti. Ya'ni madaniy insondan og'zidan chiqmaydigan gap chiqyapti. G'irt kayt, ichib olgan. Lekin ro'molni gapiryapti. Ro'mol bizni tashvishimiz, men ichida yuribman buni. O'sha tashvishni tepasida ya'ni murojaat qilish kerak bo'lgan joyga rasmiy murojaat qilyapman. Rasmiy shuni yechimini kutib o'tiribman. Ya'ni ba'zi ahli ilmlar, masalan Abdulaziz Mansur Hafizahulloh o'xshaganlar, rasmiy murojaat qilyapti. Vijdon erkinligida diniy libos degan narsani olib tashlaylik deb. Rasmiy yo'l bilan davom etyapmiz. Qonuniy davlatmizmi? Ha, demokratik davlatmizmi? Ha. Masalani yechimiga to'g'ri yondashish kerakmi yoki baqir chaqir qilish kerakmi desa, to'g'ri yondashish kerak dedi. Aqli xushi bor odam. Lekin baqir chaqir qilib Rumol degan odamni, axloq degan odamni g'irt kay bo'lib olib, baqir chaqir onadan haqorat qilib so'kishlarini ko'rib turib aytamizki, bu odam millat uchun o'ylayotgani yo'q. Bu odam o'sha o'zini o'sha pluralizm deyapsiz-ku, o'shanga o'xshagan yoki siyosiy karyerasi uchun populizmga harakat qilyapti odam. O'zini oldinga olib chiqmoqchi, kasalni kasalligidan foydalanib pul ishlamoqchi bo'lgan doktor bilan. Men buni ko'rsam aytaman. Bu sizni shaxsiy qarashingizmi? Shaxsiy qarashim bu. Qo'shilishga majburmanmi? Yo'q, majburmassiz. Majburmassiz. Lekin men o'zimni O'zbekiston fuqarosi huquqimdan foydalanib, fuqarolik huquqimdan foydalanib, shu mamlakatning ichida yashar ekanman, ko'zim tug'ilib turgan
xoinlarni harakatini xiyonat deb aytib isbotlab beryapman. Masalani konkretlashtirsangiz, o'sha masala bo'yicha gaplashamiz. Qaysi masala bo'yicha? Masalan, aniq konkret ayting. Xo'p. Mana hozir siz fikr bildirdingiz, bu sizning shaxsiy pozitsiyangiz deb aytdingiz, ya'ni kim bu shaxsiy fikr, shaxsiy pozitsiyangiz shu o'rinda. Endi savol siz O'zbekistondagi o'sha demokratiya, pluralizm, sekular davlat o'laroq o'sha siyosiy maydonda yurgan masalan Rabbimovimizni shunga o'xshagan bir siyosiy faollarni qay birini fikrlari to'g'ri deb aytardingiz? Hammada to'g'ri fikr bor, noto'g'ri ham fikr bor. Tortishiladigan masala ham bor. Ba'zi o'rinlarda Kamoliddin Rabbimovni fikrlari, qarashlari siyosiy ma'noda ongi, zehni fikrli doirasi keng, lekin ba'zi o'rinda fikrlar Fransiyada yashashlik ta'siri bilan xulosa qilyapti. Bir bahsda aytyaptiki, meni tanqid qilgan joyim, O'zbekistonda qonun ishlamaydi. Hatto shunaqa gapiryapti. Aytyaptiki, O'zbekistonda odamlar dam olish kuniga nasroniylarga ergashyapti, deyapti. Bu biroz radikal qarash bu. Radikal qarash. Jumaga o'tkazib olish kerak musulmonlar, deyapti. Fransiyada deyapti, 10 odam ariza yozsa masjid ochib beradi, deyapti. Ya'ni Fransiya haqida gap gapirayotganda u yerda huquq bor, deyapti. O'zbekiston haqida gap ketayotganda bu yerda huquq yo'q degan narsani talqin qilyapti. Biroz xolis bo'lish kerak, dedim men o'sha yerda. Biz yakshanba kuni dam olish kuni qilar ekanmiz, butun dunyoda iqtisodiy aylanma, ish kunlari, hamma narsa shunga belgilangan. Diniy dam olish kuni emas biziki. Diniy dam olish kuni emas. Fransiyada 10 odam masjidga ruxsatnoma bersa qilib berishi mumkin, lekin 20 odam Charlie Hebdo'da Rasulullohni haqorat qiladi. Unga ham ruxsat olib beradi. Siz borib, "Ey, bu Rasulullohni haqorat qilyapti" desa, "Senga masjid ochib berdim-ku, bu yerda shunaqa" deydi. Men u tarafdor emasman. Fransiyaning bu tushunchalarini O'zbekistonda ham talqin qilish kerak degan tarafdor emasman. Noto'g'ri narsa bu. Men Kamoliddin Rabbimovni shaxs o'laroq hurmat qilaman. Ziyoli odam. Hurmat e'tibori bor. To'g'ri narsani to'g'ri, noto'g'ri narsani noto'g'ri deb o'zini prinsipi bilan aytadi. Lekin men uni noto'g'ri deb tasavvur qilsam, mening ham prinsipim bor. Noto'g'ri deb ayta olaman. Ozodlik radiosini qo'llab-quvvatlayotgan odamlarni deyarli hech bittasini xolis deya olmayman men. Amerika ovozi yuguribdi. U ayolni Amerika ovozini nomidan kelib olib bitta O'zbekistonning ichki ishlarini yoritishligini xolislik deb bilmayman. Jurnalistik nuqtai nazardan ham xolislik deb bilmayman. O'shalarni bizga talqin qilib, o'shalarni fikrini, o'shalarni mentalitetini O'zbekistonga tiqishtirishlik bu millatchilik emas. Demokratiya tushunchalarini Amerikaning demokratiyasini bizda o'rnatamiz deyish to'g'ri emas. Amerikaning demokratiyasi Amerikaning o'ziga boshida qolsin. Bizda ha demokratik davlatmiz, lekin bizda milliy qadriyatlar hisobga olinadi. Sekulyar davlatimiz deyapsiz. Ha, sekulyar davlatimiz dinni taqiqlamaydi bu sekularizm. Sekulyar davlat davlatchilikni har qanday dinga to'g'ri masofadan turib munosabatda bo'lishi. Har qanday din qonuniy asosda qonunlar himoya qilinishi sekularizm. Butun dunyoda hozir bo'layotgan, ya'ni demokratik jamiyatlar mana shu bilan asos rivojlanyapti. Turkiyada asosan shu demokratiyani uchini ko'rsatib qo'ydi, ya'ni butun dunyoga. Butun dunyo saylovida qatnashdi. Turkiyaning saylovida butun dunyo qatnashdi. 49.8 oldi. 0.2 bilan yutib ketardi. 0.3 bilan. Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti'ye. 0.3 bilan yutib ketishi mumkin edi. Demokratik davlat shuni qo'shtirib qo'ygani yo'q. 49.8 bula 42 qancha oldi? 2 oldi. Yutqazdi bula. Yo, 46 qancha oldi? 45 qancha? Qolgani anu mayda boshqalarda qolib ketdi. Ya'ni ular sekularizmni shunday tasavvur qiladi. Ro'mol o'ramayotgan odamlarga nimaga o'ramayapsan deyish taqiqlanganidek, ro'mol o'rayotgan qizlarimizga nimaga ro'mol o'rayapsan deyish ham taqiqlanishi kerak. Sekularizm shu. Soqol qo'ymaganga nimaga soqol qo'ymading demagandek, soqol qo'yganga nimaga soqol qo'yyapsan deyish taqiqlanishi kerak. Sekularizm shu o'zi.
hammaning huquqlarini bir xil himoya qilish kerak. Yo, nima bo'lyapti hozir? Ya'ni xiyonat qilishi mumkin bo'lgan odamlarni ozodlik sizga demokratik jamiyat tarafdorimi yo'qmi? Savol. Yo, ozodlikni men xolis deb bilmayman. Chunki to'g'ridan to'g'ri Amerika Qo'shma Shtatlarini shu tomonidan moliyalashtirilgan bir ommaviy axborot vositasi sifatida emas, balki propaganda mashinasi sifatida ko'raman. To'ppa to'g'ri. Bilarkansiz, ya'ni Amerika Kongressi tomonidan moliyalashtiriladi, o'sha moliyalashtirish natijasida ularni gapini gapiradi. O'zbekistonda har qanday o'sish bo'lsin, bular u o'sishni qo'llab-quvvatlamaydi, gapirmaydi. Amerikada har qanday jinoyat bo'lsin, u jinoyatni qoralamaydi bular. LGBTni har qanday insonning ya'ni tamoyillarga qarshi bo'lsin, yomonlamaydi. Amerikada polisga qarshi, politsiyaga qarshi ozgina keskin harakat qilsa otib tashlayapti. Bizda militsiya ko'chada bir o'g'rini ushlab olsa, hamma bir bo'lib militsiyaga qarshi yuryapti. Shuni shunaqa yoritishyapti. O'zbekistonda jinoyatchiga jazo berilmaslik kerakmi? O'zbekistonning sud tizimiga, tergov tizimiga nimaga hamma aralashaveradi? Nimaga bizni xalqimiz har doim shunaqa narsalarda davlatchilik tarafida bo'lmaydi? Biz tarix o'laroq ming yillar avval davlat qurgan millatmiz. Davlatchilikni o'zini ichki strukturalari bor. Mana shu strukturalarga til tekizayotganlar ozodlik sistemasida, Amerika ovozi sistemasida harakat qilayotganlar ichkaridagi sotilishi mumkin bo'lgan odamlar qo'li bilan harakat qilyapti. Men ularni mana shu harakatlarini, aynan mana shu harakatlarini noto'g'ri ekanini aytar ekanman, meni mutlaq hammaga qarshi deb ko'rsatish noxolislik u. Aynan konkret bitta masalani ayting. Mana shu masalada siz noto'g'ri qildingiz. Meni aytadi davlat tarafida deydi. Meni aytayotgan gaplarimni davlatchilikka nima aloqasi bor? Millat tarafida manman. Ya'ni vaholanki shu millat davlatni tashkil qiladi. O'sha davlat strukturasida ishlayotgan prezidentdan tortib atrofdagi administratsiyadagi odamlar, ichki ishlar, xavfsizlik, tergov, prokuratura hammasi shu millatning odamlari. Shular to'g'ri sistemada ishlar ekan, shular qonunni ustuvorligini ta'minlab berar ekan, biz kuchli davlat bo'lamiz. Biz bu davlatni quramiz. Endi sizni oilangizdagi bo'layotgan ishni BBC'ga, ozodlikka sotaversa, chiqib borib u yoqqa aytaversa, oxiri aytasiz-da buni, menga qara deysiz, sen qayerda yashayapsan deysiz. O'zbekistondagi yutuqlarni aytyapmanmi? Hali yuqorida aytdim. Yutuqlar yo'qmi O'zbekistonda? Nimaga yutuqni gapirishmaydi? 75-chi o'rinda ekimiz 2022'da, hozir 57-chi o'ringa tushibmiz. Ko'tarilganmiz ya'ni. Sharoitimiz yaxshilangan. Rossiya 9-chi o'rinda edi. Rossiyaning iqtisodi cho'kadi deyshatdi. 5-chi o'ringa chiqibdi. Men Rossiya tarafdori emasman, lekin bizni bir qancha aholimiz Rossiyada ishlayapti. Ularni iqtisodi yaxshi bo'lishligi, o'sha joyda sog'lom amal qilib, pul topib, millatiga, xalqiga, ota-onasiga yuborishi bizning manfaatimizmi? Bizning manfaatimiz. Nimaga ularni birortasi Abror Muxtor Ali bilan madaniy shaklda, mana siz savol beryapsiz, sizni savolingizga imkon qadar madaniy shaklda javob beryapman. Nimaga shunaqa suhbatga kelmaydi? Siz aytayotgan aytishingiz mumkin bo'lgan odamlar. Chunki ular biladi, ularni men qayerida noto'g'ri narsasini aytsam, isbotlab berganim uchun aytganman. Isbotlamagan gapimni valdir-valdir qilib gapirmaganman. Tushunarlimi? Yana savol bormi? Tushunarli, mana sizga shu savolni oldidan bir savol bermoqchi edim. Jurnalistika bo'yicha sizni ma'lumotingiz bormi? O'qiganmisiz? Aha, bor. Shu O'zbekistondagi jurnalistika qanday bo'lishini siz tasavvur qilasiz? Qanday bo'lishi kerak unda aslida? Xo'p, O'zbekistondagi jurnalistika xolis bo'lish kerak. O'zi butun dunyodagi jurnalistika xolis bo'lish kerak. Men jurnalistika bo'yicha magistr ma'lumotiga egaman. Meni
magisterlik işim jurnalistika bo'lgan. Janrlar bo'yicha 90 nechi ham ball bilan, ya'ni 5 bahoga bitirganman. Jurnalistikani o'qiganman. Milliy universitetda jurnalistika kurslarini, magistraturasini bitirganman. Jurnalistika xolis bo'lish kerak. Xolislik jurnalistikada eng asos talab qilingan narsa, lekin dunyodagi jurnalistikada bu xolislik topilmaydi. Eng noyob, kamchil, kamyob narsa xolislik. Xolislik nima desa, jurnalistning vazifasi nima o'zi? Muammoni yechib berish kerakmi jurnalist? Sizga ham savol berishingizdan jurnalistikadan xabaringiz bor deb o'ylayapman. Savol sizga. Jurnalist muammoni yechish kerakmi? Yok yok, jurnalistike muammoni yechishga majburmas, ta ki u ikki tomonni ham yoritib berishi kerak. Jurnalist ta ki muammo hosil bo'lgan bo'lsa, o'sha muammoni va yechimini berishga qodir bo'lgan insonlarni aytishini, ya'ni ikki tomonni ham yoritish kerakda. Xolis bo'lib. Agar sizga malol kelmasa, agar ma'qul bo'lsa, tanishtirsangiz o'zingizni. Jurnalist bo'lsangiz yoki anaqa bo'lsangiz, unga qarab mana ba'zi savollarim ham bor menga ham. Yo, tanishtirish sir qola qolsin desangiz, davom etaveramiz. Hozircha sir qolaversin. Ma'qul. Keyinchalik tanishaveramiz. Jurnalist muammoni yechimiga majbur emas. Jurnalistning vazifasi nima desa, jurnalist muammoni ommaning fikriga taqdim qilish kerak. Mana shu xolislik mana. Jurnalist muammoni ommaning fikriga taqdim qiladi. Endi savol. O'zbekistonda blogerlik bilan shug'ullanayotgan, o'zini jurnalist deyotgan odamlar, masalan Abduqodir Mo'minov. Ochiq-oydin aytyapti. Menda deyapti, davlat organlari haqida kompromatlar bor. Hozircha turibdi, endi yaqinda chiqaraman deyapti. Shu odam jurnalistmi? Jurnalistika tamoyillariga amal qilyaptimi shu odam? Endi buni jurnalistikada xolislik deb bo'lmaydi, chunki qo'lidagi kompromatga ega materiallar bo'lgan bu shantaj deb aytiladi. Shantaj. Lekin kompromatim bor deyapti. Yaqinda undoq qilaman, bundoq qilaman. Undan tashqari aytyapti, shartnoma bo'yicha ishlayman deyapti. Masalan, 10 millionga shartnoma tuzdiraman, borib voqeani o'rganaman, 10 million o'zimda qoladi. Mabodo ular shantaj masalasiga palonchini sharmanda qilib ber desa, u pulni olmaydi mendan. Bo'ldi, shu bilan birga o'sha shuni jurnalistik surishtiruv deb men harakat qilganman. Shartnoma qilganman. Shartnomaga urg'u beryapti. Shartnoma qilganman deyapti. Jurnalistika shunaqa ishlaydimi? Shu ham jurnalistik tamoyillarga mos holatmi? Yo'q, agar masalan shu qo'lidagi qandaydir kompromatga ega materiallar bo'lsa, jurnalist asosan o'sha materiallarni keng ommaga yoritish kerak, ya'ni o'zida saqlab turish kerak emas. Mumkin emas. Undan tashqari qandaydir o'zini shaxsiy maqsadida. Endi jurnalistika so'z ustiga quriladi. Ya'ni so'z, adabiyot, til ustiga quriladi. Jurnalistika qandaydir jismoniy kuch bilan surish, ya'ni faoliyat yuritmaydi. Faqat so'z san'ati bilan odamlarning fikrini muammoga jalb qilish uchun harakat qiladi. Xolis jurnalistika shundan iborat. Bu jurnalistikani taqdim qila olish uchun, ya'ni ancha bizning qovun pishig'i bor menimcha. Lekin hozir blogerlarga imkoniyat, sharoit qilib bergandan keyin bular avvalo shartnomadan boshladi ishni. Shartnomani tuzib odamlarni bor muammosini o'rganib, men o'zim shaxsan Qo'qondagi vaziyatlarni, Qo'qonda ko'p yaxshi tanishlarim bor. Ko'rib aytayapman, tadbirkorlarni, puli bor odamlarni, bozorni tashkil qilgan odamlarni muammoga tiqish uchun bozorni ichida 3-4 ta odamdan video olib turib, video qilib chiqarishadi, to'palon qilishadi. Namanganda Afsonalar vodiysi degan joy bor. Juda katta gektar joyga ala qancha million dollar pul saplagan odamlar. Nimaga? Xalq uchun, shu millatga qolsin deb. 4 million dollarga attraksion olib kelgan. O'zlari e'tirof qilib aytishyapti, shu xalq uchun deyapti. Shotni bog'lab turib, nimaga botga berilgan, tekinga yer berilgan, anaqa qilingan deb video chiqaryapti. Ha, buni ma'lumot o'laroq to'g'ri. Lekin shantaji
odamlarga ko'rinmaydigan joyda bitta odamga urg'u berilyapti. Ba'zi ommaviy axborot vositalari Namangan hokimi bilan Namanganda bir tadbirkorni quda anda deb uning orqasidan ma'lumot tarqatib yotishibdi. Jurnalistika emas bu. Bu noxolis shantaj bu. Bu radikalizmmi boshqacha axboriy radikalizm bu. Bunga men qarshiman. Bunga qarshi ekanman, meni hammaga qarshi qilib ko'rsatishga urinishyapti. Yo'q. Hammaga qarshi emasman. Kecha ham aytdim, ba'zi jurnalistlar bor, to'g'ri borib yoritadi. Abduqodir Mo'minovni sudiga borib olib, anaqalarni zombi deb haqorat qilishyapti. O'tda bechara eshigining tagida turgan xodimmi? Nimaga zombi deb harakat qilyapti? İçkaridagi sudyani aqli bo'lsa deb uni aqlsizga chiqarishyapti. 4 ta 5 ta odamlar bu provokatorlar. O bechora onani ya'ni boshiga tushib turgan musibatni kattaroq bo'lishni xohlashyapti. Qonuniy davlatdamiz, tuhmat qilib, bo'xton qilib bir kishini qamoq oradigan davrdan o'tganmiz hozir. Qonun ishlash kerak. Jurnalistika qonunga qarshi turmaslik kerak. Ya'ni jurnalist xulosa bermaydi. Jurnalist mavzuni yoritadi. Mavzuni yoritgandan keyin xulosani mutasaddilar, xalq o'sha mabodo jinoiy unsur bo'lsa, uni tergov, sud hal qiladi. Hali jinoiy unsur e'lon, sud e'lon qilmasdan, sud u haqida hukm chiqarmasdan turib olib, palonchi oq, Olimjon Haydarov oppoq, u onaqa deyishlik to'g'ri emas, jurnalist ish emas bu. Sen qayerdan bilasan? To'g'ri, masalan Kusherbayev zo'r, maqolamni zo'rmi derdi o'sha paytda. Olimjon qo'lga tushgan paytda aytdiki, bu yerda ikki xil holat bor dedi. Agar Olimjon Haydarov haqiqatda shu pulni olgan bo'lsa, unda blogerlarga ishonchni parokanda qilgan bo'ladi. Yomon bu dedi. Agar olmagan bo'lsa, blogerlarga tuhmat qilingan uchun davlatdan noto'g'ri ish bo'lgan. Ikkalasi ham yomon dedi. To'g'ri yondashuv. Mana shunaqangi xolis bo'lish kerak. Va mana shu xolislik tarafdoriman. Xo'p. Yana nima savolingiz bor? Endi Rasul Kusherbayev o'zi professional jurnalist, ya'ni u ham ta'lim olgan jurnalistika bo'yicha, shuning uchun uni fikrlari xolis deb bilsa bo'ladi.